Assalomu alaykum ahli YouTube, ahli Telegram. Yangi video roligimiz orqali sarmoyasiz tarzda yaxshigina daromad ishlab topish to'g'risida gaplashib o'tamiz. Videoni diqqat bilan oxirigacha kuzatib boring va boshqalarga ham ulashib qo'yishni unutmang. Sayt manzilini Telegram kanalimizda yozib qoldirganmiz. Mana shu ko'rsatilgan tugmani tanlab o'tasiz va sizni o'sha sahifaga yuboradi. Ya'ni Telegram orqali daromad ishlab topamiz. Start tugmasini tanlab o'tasiz. Start tugmasini tanlab o'tganimizdan so'ngra tilni tanlashni so'raydi. Ingliz tili yoki rus tilini tanlab o'tasiz. So'ngra captcha ko'rsatib beriladi. Ya'ni hisoblash matematik savol beriladi. Hisoblab ko'rasiz va javobini yozib jo'natasiz. Jo'natgandan so'ngra ma'lumotlar yana ko'rsatib beriladi. O'zingizni telefon raqamingizni jo'natishni so'raydi. Eng pastki bo'limda esa uzun ko'rsatilgan tugma bo'ladi. O'shalasini tanlab o'tamiz. Telefon raqamini jo'natganimizdan so'ngra ma'lumot ko'rsatib beriladi. Jami 50 ming dollarga qadar daromadlar qo'yilgan USDT valyutasi bo'yicha va shuningdek 10 NFT bo'limi ham taqdim etiladi. Ya'ni 10 ta NFT ham taqsimlab beriladi. Daromad ishlashimiz, ya'ni vazifalar bajarib daromad ishlashimiz hamkorlik tizimlari orqali 0.37 USDT ishlab olishimiz to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib berilgan. Shuningdek, 10 ta eng yaxshi hamkorlar bir NFT dan olishadi va qachongacha daromad ishlab borishimiz to'lashi bu o'sha hisobidagi mavjud bo'lgan daromad to'lagunga qadar davom etadi. So'ngra pastda mana shu ko'rinishdagi tugma hosil bo'ladi. Ana shu tugmani tanlab o'tamiz. So'ngra bu yerda vazifalar ko'rsatib beriladi. Kuzatishimiz mumkin, ya'ni mana shu ko'rsatilgan tugmalarni bosishimiz bilan o'zini kanaliga yuboradi. Barchasiga obuna bo'lib qo'yamiz. Obuna bo'lganimizdan so'ngra private informatsiya bo'limi amalga oshiriladi. Bu yerda agar biz Telegram kanaliga obuna bo'lgan bo'lsak, dalay tugmasini tanlab o'tamiz. Keyingisi inglizcha Telegram kanallari, ularga ham obuna bo'lib, dalay tugmasini tanlab o'tamiz. Keyingisi esa Instagram sahifasiga obuna bo'lgandan so'ngra o'zimizni Instagramdagi username'ni yozamiz va jo'natib qo'yamiz. Jo'natib bo'lganimizdan so'ngra bu yerda ana shu ko'rinishdagi oyna hosil bo'ladi. O'zimizni USDT manzilimiz jo'natamiz. USDT TRC20 setidagisini jo'natib o'tamiz. Buni ham birozdan so'ngra ko'rsatib o'taman. Mana shu ko'rinishdagi oyna hosil bo'ladi. Biz o'sha bonus olib ishlashimiz mumkin va bajarilgan amallarni bajarib bo'lganimizdan so'ngra hisobimizda deyarli 5 USDT hosil bo'ladi. Daromad ishlashimiz asosiy ikkita qismga bo'linadi. Bonus olib daromad ishlashimiz mumkin. Bu yerda bonus tugmasini tanlab 24 soatda bir marotaba 0.05 USDT bo'ylab daromad olishimiz mumkin. Hamkorlik tizimlari to'g'risidagi ma'lumotlar ham berilgan. Boshqalarni taklif qilib daromad ishlashingiz mumkin. Bu yerda barcha ma'lumotlarimiz ko'rsatib beriladi. Balans bo'limi orqali daromadimiz natijalari va chiqarib olish imkoniyatlari ham shu bo'lim orqali ko'rsatib beriladi. Ya'ni hisobdagi daromad vivot bo'limini tanlab o'tamiz. 25 dollar bo'lgandan so'ngra chiqarib olishimiz mumkin. USDT'ni biz o'zimizda Turist Valentdan topishimiz mumkin. Bu yerda tanlab o'tamiz, kuzatishingiz mumkin. Tanlab o'tganimizdan so'ngra bu yerda qaysi setni kerak ko'rsatib beriladi. Bizga mana shu setdagisi kerak bo'ladi. Shuning uchun mana shunisini adresini kopiya qilib olib, adresini so'raganda shu adresni jo'natib qo'yamiz. Yoki siz Binance hamyonini ishlatadigan bo'lsangiz, bunda ham topishimiz oson. USDT'ni tanlab o'tamiz. Bu yerdan esa vivot eng pastkisini tanlaymiz. Tron TRC20, ya'ni Tron set orqali daromad o'tkazishlari amalga oshiriladi. Ana shu ko'rsatilgan tugmani tanlab, manzilni kopiya qilib olsa bo'ladi. Eng pastki bo'limda Изменить данные bo'limi orqali o'zimizni barcha ma'lumotlarimizni o'zgartirib qo'yishimiz mumkin va Новости bo'limi, yangiliklar bo'limini o'zini Telegram sahifalari orqali kuzatib boramiz.
daromad ishlash uchun katta imkoniyatni beradi. Bu yerdan daromad chiqqan natijalarni ham kuzatishingiz mumkin. Shu ko'rinishda daromad ishlaymiz, hamkorlik tizimi va bonus olamiz. Shu sistemalar asosiy daromad ishlash imkoniyatini beradi. Barchangizga yuqori daromad tilab qolaman. Keyingi video roliklarigacha sog'omon bo'ling.